Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga tovuq boqish sirlarini aytib o'tmoqchiman. Mana bu makonlarimiz kurk bo'lmaydigan tovuqlar. Bularni agar chiqarmay boqmoqchi bo'lsangiz, mana bunday o'tlarni to'g'ri berishingiz mumkin. Kuniga bir mahal yaxshi to'g'ri bersangiz bo'ladi. O't yegandan keyin tovuqlar ishtahasi ochiladi. Ovqatini yaxshi hazm qiladi o't. Tuxumi ham yaxshi, vitamini yaxshi bo'ladi, tuxumini ham kaloriyali bo'ladi. Kasal bo'lmaydi o't ko'proq o't bersangiz. Keyin bularni tuxumini hisob kitobini ham aytib o'taman. Hisob kitob qilsak, agar bitta tovuqimiz 4 kun tug'adi, 1 kun dam oladi. Shu hisobga bitta tovuq bir oyda 26 ta tuxum tug'adi. Agar siz 10 ta tovuq olsangiz, mana shunday tovuqlardan bir oyga 260 ta tuxum tug'adi. 10 ta tovuq olsangiz, bitta xo'jalikka tonna yetib ortadi tuxumi. Tuxum bilan ta'minlaydi tonna. Bular kurk bo'lmaydi. Bular endi yaqinda birga kiradi. Hozir bular tulakka kirgan payti, tulakka kirgan deganda pat to'kilib, yozga yangi pat chiqaradi. Hozir shu jarayonida turibdi. Shu paytida bir oy tug'ishi kamayadi, 50% ga kamayadi. Bir oy, 1,5 oydan keyin o'tgandan keyin yana 100% kiradi tuxumga. Hozir shunday bo'lib turibdi bular. Mana ko'rsangiz, yangi pat chiqaryapti bular. Bahorga, yana kuzga bir shunday holat bo'ladi bularga. Qish kelish arafasida mana bu broller. Bu tovuq go'sht yo'nalishida. Go'sht yo'nalishida, lekin bu ham tuxumga kirgan hozir. Bu ham tug'adi. Bu ham tug'adi, lekin ularda emas. Bu tuxumi ham katta-katta, ularga qaraganda. Bu 2 kun 2 ta tug'adi, 1 kun dam oladi. Ular 4 kun tug'adi, 1 kun dam oladi. Endi bular ko'proq tuxumga mo'ljallangan, tuxum yo'nalishidagi bu tovuqlarimiz. Kuniga 2 mahal karmi-korma berasiz bularga. Donni har xil aralashma yemdan tayyorlab, oddiy kepakdan tayyorlaysiz. Men shunday boqaman. Oddiy kepakdan tayyorlab, kepakka ozroq makkayni maydalanganidan qo'shasiz va uni qo'shib aralashtirib, shundan tayyorlab bersa bo'ladi. Buni ozuqasiga hech qanday tuxum tug'diradigan dorilar qo'shish shart emas. Agar siz mana shunday o'tlardan to'g'rab bersangiz, shuni o'zi yetarli bo'ladi bularga, ham kasal ham bo'lmaydi. O't qancha o'tlardan ko'p yesa, shuncha sog'lom bo'ladi. Tuxumlari ham yaxshi bo'ladi keyin. Men sizlarga kerakli ma'lumotlarni aytib o'tdim deb o'ylayman. Sog' bo'lingizlar.